shunaqa gaplar. O'qishlar yaxshimi o'zi? O'qishlar zo'r. Charchash yo'q, o'zingizda-chi? Menda ham yaxshi. Har doim dedi, chet elga maqola tayyorlashim kerak. Ilmiy rahbarim xoli jonimga qo'ymayapti. Lekin doktoranturaga kirgan bo'lsam ham, fikr xayolim faqat sizda. Qachon oila qurar ekanmiz? Voy. Qo'ysiz-chi? Nega? Men ham shu yil institutni bitiraman. Xo'sh. O'tgan safar Qashqadaryoga borganimda tog'am qo'yerda qo'ymay senga sovchilar chiqyapti. Seni uzatamiz deyishdi. Yigiting bo'lsa ayt deyishdi. Siz nima dedingiz? Men nima ham derdim? Indamadim. Ota-onasiz shu yolg'iz tog'amni qo'llarda o'stim. Ular nima desalar shu. Endi tog'angiz sizni uzatmoqchi bo'lsa, siz indamasdan turaverasizmi? Menchi. Bizni ham oila qurish vaqtimiz keldi. Bilaman, lekin men oyimni ko'ndirsam bo'ldi. Siz bilan shuncha gaplashganim, sizga o'rganganim, sizga mehr qo'yganim nima bo'ladi, Nozimaxon? Menga alam qilib qolib ketaverar ekanman-da. Bilmadim, Ulug'bek aka. Bilmadim. Siz indamasdan turavering. Men oyimni rozi qilaman albatta. Xo'p. Unda men o'qishga bora qolay-a, kech qolmasdan. Darsdan keyin yana ko'rishamiz, xo'p? Xo'p. Xuddi shu yerda. Xo'p. O'qishlaringizga omad. Mayli, sizga ham omad. Charchamang. Hali magistratura kutib turibdi sizni. Xo'p, xo'p. Bolam. Labbay hoja. Shu sen topgan qiz menga yoqmayapti. Nega oy? Ha. Ota-onasi yo'q, yetim qiz deding. Ota-onasiz o'sgan qizda tarbiya qayerdan bo'ladi? Ota-onasi avtohalokatda uchrab, yoshligida vafot etgan. Lekin u tog'asini uyida yashaydi. Tog'asini tarbiyasini olgan. Juda ham aqlli qiz. Tog'asini uyida yashaydi? Ha? Hali tog'asini uyida yashaydigan qizni yaxshi ko'rib qoldim. Ha? Oyjon, Nozima juda ham aqlli qiz. Tibbiyot institutida o'qiydi, o'z kuchi bilan kirgan, grant asosida o'qishga kirgan. Voy voy, bolam ey. Mana yon atrofimizda qizlar kammi, bolam? Ana, ko'chamizning boshida turadigan Rustamjon. Oydagina qizi bor, chevarchilik qiladi. A shunday kelinim bo'lsa, yaxshi-ku, bolam. Oyi, u qiz menga yoqmaydi. Men u qizga uylanmayman. Nimaga yoqmaydi? Nimasi yoqmaydi? Oydakina qiz. Qo'lida hunari bor. Axloqi ham yaxshigina, odobi ham yaxshigina menga yoqadi. O'sha chevar qizni olib beraman, bolam. Ishlarimni qilib yuradi. Menga qara, bolam. Baribir sen aytgan qizni men olib bermayman. Oyjon, siz menga xotin olib bermoqchimisiz yoki uyga xizmatkor olib kelmoqchimisiz? Ne? Bu nima deganing? Oyi, siz ham meni tushunishga harakat qiling. Mendagi yurak tosh emas, bu haqiqiy yurak bu. Urib turadi. Mening hissiyotlarim bor. Men u qizni yaxshi ko'raman. Siz aytayotgan qizni yaxshi ko'rmayman, oyi. Bolajonim, sen topgan qiz uzoqdan ekan. Men uzoqdan kelin olmayman. Boshqasini top. Yo'q. Men aytgan qizga uylanasan. Nima deganingiz bu, oyi? Menga qara. Bor. Ishini qil. Meni ishimdan chalg'itmagin. Undan ko'ra ana hamyonimdan pulni olganda menga ip olib kel. Mana qomadi ipim. Ishimni tezroq bitiray. Bo'l, olib kel. Xo'p, oyijon. Xo'p. Hozir olib kel beraman. Lekin
Men siz aytgan qizni baribir olmayman. Ipingizni olib keberaman hozir. Voy. Men baribir sen aytgan qizni olib bermayman. Gap qaraylar. Soliha xon qizim. Labbay bo'jon. Suv qaynatishga qo'yuvdigan. Ana o'shani olib kelsangiz, sizga shamollashingizni ketkazadigan, immunitetingizni ko'taradigan mayizdan davo sharbat tayyorlab beraman. Abujon, bu sharbatni mayizdan tayyorlaysizmi? Ha, mayizdan tayyorlab beraman, balam. Mana shu tez-tez shamolladigan bo'lib qoldingiz-a? İmmunitetimizi kurtarışımız gerekti. Ana şunun için, ana 15-20 da mayızı alıp, kaynağın su alıp keseyiz, bunu koyalımız da, kendi damlama tayyorlayımız. Tabii, dava da bu, bala canım. Hap beledi bu can. İhtiyat bulu alıp gerek. Bu can, bana alıp geldim. Ana, bereket yapayım. Ana endi buni yamas. Ana. Ana. Bundoq qilib bekitib qo'yamiz. Ana. Buvijon, buni qachon ochamiz? Buni ertalab och qoringa ichiladi, bolam. Och qoringa ichilsa, buni shifosi kuchliroq bo'ladi. Bu nafaqat shamollaganga. Oshqozon kasalligiga, milk shamollaganda ham buni ichsa foydasi bor. Ko'p narsaga foydasi bor buni, bola. Buni yotoqxonangizga olib qo'ying. Ertalab ovqatlanishdan oldin ichib olasiz. Bufjon, buni och qoringa ichadimi? Ha? Och qoringa ichsa shifosi, foydasi ko'proq bo'ladi, bola jonim. Oxirgi paytlar tez-tez shamollaydigan bo'lib qoldingiz-da. Shu sharbatni ham tayyorlab beraychi. Zora shamollashlaringiz kamaysa. Ha? Olay buni. Çıkarı kap kap koyayım. Ey Allah'ım, sizinle şükür. Dostum, ne demek yapla? Tinçli. Yengilik zoru var. Hoş. Karı. Bugün domlam çakırdılar. Bir gazal holli ko'rikdanlovi bo'ldi. Respublika bo'yicha. Shunga çakırdılar. Şu senge bitti. Ayta bersam, eshitasanmi? Navoiy bobomiz g'azallaridan. Mayli, mayli. Qoshi yolsin mudiyin, ko'zi qarolsin mudiyin, ko'nglima har birining dardu balosin mudiyin. Afarin, afarin. Qon YouTube umri jahon ahlida bir yor istadim. Lekin ul kamrak topildi, garchi biz yor istadim. Shu yorga yetishish qiyin bo'lyapti-da. Qiyin bo'ldi senga. Qiyin bo'ldi. Shu desiz, do'stim, ishlar sal bo'lib turibdi-da. Hammasi yaxshi bo'ladi, do'stim. Muhimi kayfiyatdan cho'kma, bo'ldi. To'g'ri. Havo ham bir chiroyli bo'ldi. Ye. Ha? Xo'jayin keldilar. Keldi. Ko'rishing yaxshimi? Zo'r. O'zingni ehtiyot qil. Bo'pti, xo'p. Assalomu alaykum, Ulug'bek aka. Va alaykum assalom. Rahmat, o'z yaxshimisiz? Yo'q, marhamat, o'tiring. Dars qalay bo'ldi? Dars ajoyib bo'ldi. Bugun seminarim bor edi. Shunda menga juda ham baland ball qo'yganlar uchun kayfiyatim a'lo. Afarin, afarin. Shunday aqlli, zukko o'zimni do'stim. Rahmat. Sizda-chi? Menda ham yaxshi, har doimgidek, lekin fikr xayolim faqat va faqat sizda. Sizni vaslizga yeta olmasdan she'rlar ham yozyapman. Yo'q, ay rostanmi? Ishonmayapsizmi? Qani ayt beringchi. Men bir oshiq telbaman asli. Yulduzi yo'q tunga o'xshayman, shum taqdirning menda bor qasdi. Seni sevib, sensiz yashayman. Orzularim xayoldir bari, dilni kesar hijron xanjari. Butun umr ey suluv pari, seni sevib, sensiz yashayman. Afarin, gap yo'q. Endi keling. Hayotdan gaplashaylik. Mutaxassisligimizdan, ishimizdan gaplashaylik. Yana shu mutaxassislikmi? Albatta. Qo'ymaysiz. Har doim shu mutaxassislik deysiz. O'qishdan charchamaysizmi? Lekin bor-ku, menga sizga o'xshagan aqlli qizlar yoqadi o'zi.
Bilasiz. Oldin mutaxassisligim bo'yicha ishlaganman poliklinikada. Bilaman. Yaqinda poliklinikaga ish so'rab borgandim. Meni ishga olishdi. Qachon ishga chiqmoqchisiz? Bu yangilikni yurish kerak. Qarsak, qarsak, qarsak. Rahmat. Lekin borku, sizni fikr xayolingiz faqat o'qish ish. Menga bir vaqt ajratay demaysiz-a? Lekin buni yuvish kerak. Birgalikda xohlasangiz tushlik qilamiz, o'sha yerda bufurcha gaplashamiz. Yo'g'e? Ha? Rostdan. Tushlik qilamizmi? Albatta, o'zi qornim ochadi. Yuring unda, birgalikda tushlik qilamiz. Qani ketdik. Oyijon, kecha Nozima bilan gaplashuvdim. Sochilar kelayotgan ekan. Choydan oling. Xo'sh. Nima bo'pti shunga? Sochilar kelgan bo'lsa, tegib ketursin. Oyijon, shu sochilikka siz boring deyapman-da. Yo'q, bola. Men bormayman. Endi bir kamim uzoq yurtga sochilikka borishim qoluvdi. Sarson bo'lib yurishim qoluvdi. Ertaga uylansang, bir oyog'ing shu qizning yurtida bo'ladimi? A? Borsangiz men uchun borasiz, oyi. Bir oyog'im u yoqda bo'lsa ham o'sha qiz arziydi shunga. Bolam, ko'rsin-chi. Hozir sevgidan ko'zing ko'r bo'lib qolgan. Uylanganingdan keyin har uyiga ketganida bir oylab ketadi. Ha, bo'pti, kamida haftalab ketadi. Bir o'zing soppayib yurasan. A? Uyga ketganida. Ha, oyima, oyijon. Hamma gapdan shu bir yaxshilik izlamaysiz. Voy dod, bolam, bo'ldi qil. Yotsam ham shu gap, tursam ham shu gap. Buni bir erkin yashashga qo'yasanmi, yo'qmi? A, charchab ketdim-ku. Mana, oyijon, seni videolaringdan. Nondan oling, sizga tinchlik kerak. Chi joyga borishim kerak-a? Yo, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Siz ham gapimni umuman eshitmayapsiz, oyi. Eshitmayman, tushundingmi? Men qaysi qizni xohlasam, o'sha qizga uylanasan. Bo'ldi. Tamom. Jahl qilma. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni Soliha qizim, nimalar ko'tarib yuribsiz? Do'lanami bu? Sizga do'lanni olib keldim. Oyim hozirgina olib keldilar. Oyingiz ham aqli borda. Qarang, do'lana pishganda do'lanani olib kelish xayollariga kelibdi. Bu juda foydali narsada bolam, juda foydali, juda foydali. Voy yurtimni ne'matlardan o'rgila. Olsa. Buvijon, siz hamma meyvalarni foydali deysiz. Do'lana ham foydalimi? Buni foydasini aytsam, oho, bu juda ko'p kasalliklarga foyda. Bitta-bitta sanay qoling, buvijon. Eng avvalo yurakka foyda. Yurak faoliyatini yaxshilaydi, ha? Yurak qon haydashini yaxshilaydi. Bildingizmi? Eng asosiysi nima bilasizmi, qizim? Xo'sh, asosiysi nima ekan, buvijon? Bu bizga o'xshagan yosh kattalarga juda foydalida. Qon bosimini tushiradi bu. Ha, darrov boshimiz og'rib qoladi-yu, bir kuchli ovqat yeb qolsak. Ha, do'lana qoni foydada. Qon tomirimizda yig'ilib qolgan yog'lar, chiqindilarni hammasini tozalashda yordam beradi do'lana. Demak, ko'p-ko'p do'lana ish kerak ekanda bu jon. Oling. O'zichi tabiat o'zi bilib yaratadi. Hamma narsa o'z vaqtida yaxshi. Hozir do'lananing mavsumi. Ko'p-ko'p yeyish kerak. Shundan ko'proq yesak, kasalliklarga chalinmaymiz. Sog'-salomat yuramiz. O'sha kitoblarda ham yozadi-yu. Doktorga borsangiz, doktor ham aytadi, a? Meyvalarni yeng. Mana bu o'zimizni bog'larimizda o'ngan meyvalar, sabzavotlardan ko'proq iste'mol qiling. Har bittasi
insonning organizmiga foyda beradi da bular bola. Bilib oldingiz-a, dolanan? Ha, bu jon bilib oldim. Dolana, dolana. Tog'da bitgan dolana. Alloh men o'zingni shukr. Shunday shuni yegim kelib turgan ekanda. Voy kela rahmat, baraka toping. Do'stim. Alo. Kelganimga bir soatdan oshdi. Hali ham o'tiribsan, o'zim bilan o'zim suv ichib o'tiribman. Nima bo'ldi? Kayfiyating yo'q. Shu desang nima qilishni bilmayapman. Oyim qarshi bo'lyaptilar. Nimaga qarshi bo'ladilar? Aytmadingmi? Nozima iboli, xayoli, odobli qiz deb aytmadingmi? Aytdim. Nima ekan? Uyi uzoqda ekan, ota-onasi yo'q ekan, tarbiyasi ham shunga yarasha bo'ladi deyapti oyim. Yo'q. Qara, sen onajonning ko'ngillariga yo'l top. Bir amallab Nozima bilan ko'rishtir. Uyingga chaqir Nozimani. O'zim ham shuni o'ylab turibman. Qanday qilib uyga olib borsam ekan deb. Uyga olib borsam balkim yoqib qolar, ha? Yoqadi, yoqadi. Muhimi niyatni yaxshi qilish kerak, do'stim. Kayfiyatdan tushma. Men yoningdaman. Shunga harakat qilyapman-u, lekin bo'lmayapti-da. Bo'ladi, do'stim. Niyatni yaxshi qilish kerak. Bo'ladi. Undan tashqari tog'asi ham uni turmushga bermoqchi ekan. Sovchilar kelyotgan ekan uyiga. Unda onajonni tezda ko'ndirish kerak. Ko'ngillariga yo'l topib, iliqlik bilan qizga erishish shart. Unda bunday qilamiz. Seni yordaming kerak. Xo'p, xo'p. Sen ham uyiga borasan. Aha. Oyim bilan gaplashib olamiz. Yo'q, mayli, xo'p deyman-ku, lekin qo'rqaman-da. Nimadan qo'rqasan? Jahallari yomon-da. Muhimi kayfiyatingni cho'ktirma, do'stim. Mayli, yordam beraman. Do'st bo'lsang yonimda tur. Sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Yo, behazil, uyga borasan, oyimni ko'ndirishga yordam berasan. Xo'p, bo'pti, rozi. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Uchlaringiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Bahoroy, ha nima yangiliklar? Yangiliklar bormi? Ha bu o'g'lingiz Ulug'bekjon universitetni bitirib qoldi-ya? Ha. Shu yil doktoranturani bitiradi. Xo'sh. Lekin bitta muammo bor-da. Shu meni rosa qiynayapti-da. Qanday muammo? Qanday muammo? Akbajon. Men aytmay, siz eshitmang. Ha. O'g'lim yaqinda bir qiz haqida gapirib qoldi. Xo'sh. Yoqtirarmish? Ha, yaxshi-ku? Yo'q. Men qarshiman. A, yoqtirsa, yaxshi ko'rgan qizini olib bersiz, tinib-tinchib ketadimi deyman-da. Opajon. U qizni ota-onasi yo'q ekan. Yetim o'sgan ekan. Tog'asinikida katta bo'lgan ekan. Keyin uzoqdan qiz olmayman-da, Qashqadaryolik ekan. Qashqadaryodan kelib shu yerda o'qiyotgan ekan, institutda o'qiyotgan ekan. Ha, ha, ha. Uzoqdan kelin qilmayman dedim. Ha. Endi yetim bo'lsa, o'zi yaxshi qiz bo'lsa, o'g'lingiz yaxshi ko'rgan bo'lsa, olib berib qo'ya qoling. Qanday olib beraman? Aytdim-ku, uzoqdan ekan, Qashqadaryolik ekan. Ota-onasiz o'sgan bo'lsa, uni tarbiyasi qanaqa ekanligini bilmayman-ku. Ota-onasiz o'sgan qizni tarbiyasi qanaqa bo'ladi degan o'ydaman hozir, opa. Xushurli qiz ota-onasiz qiynalgan ekanda, endi shuni boshida silasangiz yaxshi bo'lardi. Nega yo'q deyapsiz? Birinchidan, uzoqdan kelin qilmayman. Keyin o'zimni mo'ljallagan qizim bor. Ha, opajon. Shu qizdan boshqasini kelin o'rnida shu tasavvur ham qila olmayapman-da. Ajoyibsiz-da, Bahoroy, ajoyibsiz. Ey, yetim o'sgan qizni boshini silash ham savob. Bir o'tirib suhbat qilishimiz kerak ekanda. Ha, chiqing biznikiga. Shoshib qayerga ketyapsiz? Yo, voy, voy, esim qursin, ishlarim bor edi, zarur ishim bor edi. Boshqa safar, xo'pmi? Doim shoshib yuraman. A, bil, yaxshimi, bil? Yaxshi. Mayli, mayli. Voy, ana tutdi. Yo, yo, tutmasin. Tutmasin, tutmasin, man borib kelay. Bo'pti, bo'pti. Xo'p, xo'p, xo'p. Yaxshi qaray. Ajoyib, ajoyib. Doim shoshib yuradi ya.
Hazırman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ne kayfiyatingiz yo'q? Chaqirgan bilan ham qaramayapsiz. Ulug'bek aka. Sizga necha kundan beri bir narsani aytaman deb ayta olmay yurdim. Xo'p, ayting, eshitaman. Menga tog'am qayta-qayta qo'ng'iroq qilib, bir yigitdan sovchi kelyapti, seni o'shanga uzatamiz deydi. Siz nima dedingiz? Indamadim. Sizga qarab turibman axir. Siz ko'nglingizni xotirjam qilavering. Men sizni hech kimga bermayman. Siz shunaqa deysiz-u, lekin onangizchi? Onamni ham rozi qilaman albatta. Siz bundan xavotir olmang. Bir yo'li topiladi. Siz qat'iyatli bo'lsangiz bo'ldi. Hamayli, bu yog'i bir gap bo'lar. Bir gap bo'ladi. Kayfiyatni ko'tarsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Yuring, ketdik. Bilmadım. Belim belim qattiq sanchib qoldi. Biram tortishyapti. Ozgina enkayudim. Qattiq sanchiq bo'ldi bolam. O'zingizni ehtiyot qilsangiz bo'lmaydimi? Oyi, shu ishlarni o'zim qilib qo'yardim aytsangiz. Hech bunaqa bo'lmasdi-ku. Qana qilib ehtiyot qilay? A? Qanaqa qilib ehtiyot qilay? Hamma ish o'zimga qolgan bo'lsa uylantiray desam ko'nmayapsan. Oyjon, uylanaman. Faqat o'zim aytgan qizni olib bering. Sen aytgan qiz bo'lmaydi. Uzoq yo'l. Bir hafta menikida tursa, bir oy tog'asiniki ketadi. Bunaqa hayot bo'ladimi? Oyjon. Bunaqa hayot bo'ladimi? Oyjon. Asabingizni buzmang. Kelmagan qizga buncha ayblovlar. Hali kelin qilib olaylik. Hali ko'ring. Agar aytganingizni qilmasa, keyin ayblovlar qo'ysangiz to'g'ri bo'ladi, oyi. Menga qara. Men aytgan qizga uylanasan. Shu chevar qiz senga munosib. Sevgi, evgini yig'ishtir. O'sha qizingga ayt. Tez erga tegib ketsin. Oyi, nima deganingiz bu? Men u qizga va'da berib qo'yganman. Menga qara. Va'da padangni bilmayman. Men aytgan qizga uylanasan. Bo'ldi. Tamom. Vassalom. Oyi. Bunday qilmang, iltimos sizdan. Axir men va'da berganman, yaxshi ko'raman u qizni. Bo'ldi. Bo'ldi. Bas qil. Meni aytganim bo'ladi. Mina, yuring, yuring. Yotoqqa bor. Yuring oyijon. Keling. Yomon ushladi-ku, ha? Keling oyijon. Ehtiyot, ehtiyot bo'ling. Oy. Onamni qanday ko'ndirsam ekan? Qanday qilsam mendan rozi bo'ladilar? İki ot arasında kaldım. Bir yanda anam. Ularni ham xafa qilgim yo'q. Bir yanda esa sevgan qizim. Undan ham voz kechgim kelmayapti. Nozima. Juda ham aqlli va go'zal qiz. Axir qanday qilib shuncha yillik sevgimdan voz kechishim mumkin? Nima qilsam ekan? Nima yo'l borligini ham bilmayman. Nima qilishni ham bilmay qoldim.
Gulcan, okuyotgan kitobingiz qiziqmi? Albatta qiziq kızım, albatta qiziq. Sen ham kitob o'qishga odatlangan. Kitob o'qisang, fikrlashing, fikrini ifoda qilishing ravonlashadi bolajonim. Hech qursa 10 betdan kitob o'qing. O'zingga shuni ahd qilib qo'ygin. Har kuni 10 varaq kitob o'qing, xo'pmi? Xo'p, buvijon. Men ham kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Ayniqsa ertak kitoblar meni jonu dilim. Voy asal qizim, endi ertak kitoblardan sekin hikoyalarga, qissalarga o'tsangiz ham bo'ladi. Ertakdan ancha katta bo'lib qoldingiz, bolajonim. Men sizga aytsam, ilm olish hikmat, ilm olish fazilat, qizim. To'g'ri aytasiz, buvijon. Ilmni mustahkamlash uchun qizim ko'proq takrorlab turish kerak, kitob o'qish kerak, o'qigan kitobini gapirib berish kerak. Tushundingizmi? Mana ko'p narsalarni foydasini bilasiz, deysiz-a? Tabiat mahsulotlarini. Hammasini yodlab qola olmayman. Kitobdan bilaman. Ibn Sino kitoblarini o'qiganimda hammasini anglab, o'rganib, keyin sizlarga shuni taklif qilaman. Tushundingizmi? Shundan buvijon. Buvijon, siz juda ham ko'p narsalarni bilasiz. Demak, siz ham o'qish orqali ilmingizni oshirib turarkansiz-da. Albatta, albatta. O'qish, takrorlab o'qish insonga albatta xotirasida qolib foyda beradi, bolam. Buvijon, men sizga havasim keladi. Qani edi men ham aqlli, dono, hamma narsani biladigan buvijon bo'lsam. Obbo Shaddod qizim, albatta menga o'xshaysiz-da. Menga o'xshashlik uchun ko'proq kitob o'qishingiz kerak. Xo'p, bo'ladi buvijon. Darsingiz qabuldingizmi? Ha. Endi kitob o'qing. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Va alaykum assalom. Nomcha yozib oldingiz, chiroyli bo'l. Kuyovlikka tayyorgarlik ko'ryapman. Yo'q, halitdanmi? Ha. Qoyil. Endi agar yo'q demasangiz, rasmga tushsa. Mayli, nega yo'q deyman? Keling. Yana bitta. Yo'q, to'xtang, sochim tog'li. Xo'p, xo'p, xo'p. Qani? Yaxshi. Nega bir rasm oldingiz? Kuyovmisan, kuyov bo'lmanmi? Ichida sabrlar. Nimaga ham olardim? Oyimga ko'rsataman sizni. Ha, yo'q. Meni ko'rmaganlarmi hali? Yo'q, endi ko'radilar, shu rasm orqali ko'radilar. Men aytganingizda chiroyliroq tushardim. Keling, yana bir marta tushamiz. Mana. Mana bunisi yaxshiroq, shuni ko'rsatsangiz bo'ladi. Siz ham oling bitta. Afarin, juda ham chiroyli. Ulug'bek aka, o'zim ham sizga bugun umuman boshqa narsani aytishga keldim. O'zim topayman. Mayli topingcha. Hozir. Siz bugun 5 baho olgansiz. Yo'q, topa olmadingiz. Unda ustozingiz menimcha sizni rosa maqtagan bo'lsa kerak-a? Siz meni bilmas ekansiz. Keling, o'zim ayta qolay. Ayting unda. Xullas, men bugun poliklinikada birinchi bemorimni davoladim va u menga rahmat aytdi. Ya'ni siz shifoxonada kasal qabul qilib uni davoladingizmi? Va menga rahmat aytdi. Ofarin, ofarin. Rahmat. Endi lekin sizga qiyin bo'ladi, Nozimaxon. Ham o'qiysiz, ham ishlaysiz. Yo'q, nega? Men oldin ham ishlaganman-ku. Juda tirishqoq qizsiz-da. O'sha uchun ham sizni yaxshi ko'raman-da. O'zingiz ham qolishmaysiz. Sizni hali katta-katta natijalar, ulkan-ulkan marralar kutmoqda. Albatta. Lekin bir o'zingiz emas, ikkalamiz hali juda ko'p ishlar qilamiz. Uylar olamiz, farzandli bo'lamiz, oila quramiz, kelajagimiz porloq. Yo'q, shunaqa deb o'ylaysizmi? Yaxshi niyat qilyapman, Nozimaxon, maylimi? Men ham qo'shilmoqchiman shu niyatingizga. Shu uchun savol berdim.
hazilkashsiz. Juda ham hazilkashsiz. Siz ham qolishmaysiz hozirda. To'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. Lekin shu oyimni ko'ndirsam, ishimiz 5. Ha, men ham sizga shuni aytgandim-da. Lekin albatta rozi qilaman. Siz undan xavotir olmang. Xo'p. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum, Ma'rifat buva. Sog'omonmisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, yaxshiman. Kechirasiz, uzr. Tanimadim. Kim bu? Ma'rifat buva, men mahalladagi Bahora yopaning o'g'li bo'laman. Ha, ha. Ulug'bekdasiz, ha? Ulug'bekmi? Ha, ha, ha. Haligi doktorantura o'qiyotgan o'g'limisiz? Ha, buvijon, Ulug'bekman. Bo'ldi, tanidim, tanidim. Yaxshimisiz, bolajonim? Onangiz yaxshimilar? Yaxshilar, faqat biroz bellari og'rib turibdi. Sal mazalari yo'q bu jon. O'sha kuni ko'rishgan edik. Belgi qo'yish uchun bir damlamani aytgan edim. Qimabdi-da shekilli. Ro'zg'orning ishlari ko'payib qoldi shekilli. Shunga ham qunt qilmagan bo'lsalar kerak-da. Bu jon, anchadan beri oldingizga borishga vaqt topolmayotgan edim. Xo'sh-xo'sh. Shu desangiz, oyim meni uylantirmoqchilar. Menga esa boshqa qiz yoqadi. Qiz tibbiyot yo'nalishida o'qiydi. Onamni harchand urinmayin ko'ndira olmayapman bu jon. Siz endi mahallamizni kayvoni onaxoni sifatida sizdan maslahat so'rayapman. Shunga maslahat bersangiz nima qilsam bo'ladi? Ulug'bekjon, onangiz qizni bir marta bo'lsa ham ko'rdilarmi? Yo'q-da, ko'rishni ham, tinglashni ham xohlamayaptilar. Ha, ko'lingizga yoqqan yaxshi qiz bo'lsa, uni qo'ldan chiqarish kerak emas. To'g'ri, shuni harakatidaman, buvijon. Ha, endi bunday qilamiz. Meni diqqat bilan eshiting, Ulug'bek. Xo'p, buvijon. Oy bolam yomon sanchiyapti, tez chaqir. Tez chaqir, doktor endi jon bolam. Mana chaqiryapman, oyi, ozgina ichidan chaqiryapman. Qanaqacha deyman, mana og'riyapti deyman senga. Alo, telefonni ham ko'tarmayapti, oyi. Bolam chaqir. Xo'p, hozir. Tez chaqir, chidolmayapman. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdasiz? Qattiq og'riyaptim bellari. Bellari juda ham qattiq og'riyapti. Qattiq og'riyapti, Moyjon? Voy. Voy, qattiq og'riyapti, bolam. Qattiq og'riyapti, chidolmayaptilar. Tezroq kelasizmi yoki yo'qmi? Unda og'riq qoldiruvchi ukol qilish kerak. Xo'p, ukolni kimdir qilishi kerak-ku. Men qila olmayman. Siz kelasizmi yoki yo'qmi? Ha, ha, albatta o'zim boraman. Xo'p, uyni manzilini jo'nataman. Tezroq keling. Xo'p, bo'ladi. Hozir yetib boraman. Xo'p. Oyjon hozir kelar ekan. Mana uyni manzilini jo'natyapman. Nima bu? Hech qachon bunaqa bo'lmasdi-ku, bolam. Oyjon, ozgina ichidan iltimos sizdan. Iltimos, hozir kelyapti mana. Mana jo'natdim manzilni. Tez kelsin. Chidaysan ozgina. Jo'natdim, jo'natdim, oyi. Tez kelsin. Xo'p. Xo'p, xo'p, oyi. Xo'p. Oyi. Ozgina ichidan iltimos sizdan. Xo'p. Oyjon. Mana. Assalomu alaykum. Onaxon yaxshimisiz? Qayeringiz og'riyapti? Bilmayman, shu bel tomonim. Aniq bilmayman. Buyragingiz tez-tez og'rib, bezovta qilib turadimi? Bir tekshirtirganimda ana nimada o'zida buyragingizda tuzlar bor ekan deyshdi. Ha, tushunarli. Be'tibor bo'lib qolmadim. O'zimga e'tibor qilmay qo'yibman. Unda sizga og'riq qoldiruvchi ukol qilish kerak. Tezroq qiling, faqat og'ritmasdan qiling, xo'p? Xo'p. Oyjon, yaxshimisiz? Og'riq qoldimi ozgina? Ozgina qoldi, bolam. Xo'p. Ozgina qoldi.
Rahmat kızım. Arzumaydı. Rahmat. Men Ulug'bek aka sizga kerakli dorilarni yozib beraman. Hammasini vaqti-vaqti bilan yesangiz ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Mayli. Mayli kızım. Yordamingiz uchun katta rahmat. Umringizda baraka toping bolam. Arzumaydi. Oyijon, qo'li juda ham yengil. Og'rig'ini ham sezmagan bo'lsangiz kerak. Yo'q, sezmadim bolam. Oyi, unda siz ozgina dam oling. Men qizimizni kuzatib qo'yaman. Xo'p, bolam. Mayli, onaxon, sog'ayib keting. Yaxshilikda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Bolajonim, yaxshi. Hozir kelaman, Oyijon. Xo'p, kuzatib kelaman. Xo'p, xo'p. Rahmat kızım. Anca yaxşı bo'lib qoldim kızım. Onaxon, dorilarni vaqtida ichsangiz ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Keyin uy sharoitida mashqlar bajarishni ham unutmang. Xo'p bo'ladi kızım. Xo'p bo'ladi. O'zi siz aytganlaringizni qilib anca yengillashib qoldim. Umringiz uzoq bo'lsin onaxon, sog' bo'ling. Rahmat kızım. Katta rahmat. Ha, kızım. Uyimizga keling, mehmon bo'lib keling. Xo'p, xo'p, albatta boraman. Kelasiz-a? Ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi, asalim, kutamiz. Xo'p, onaxon, salomat. Bo'pti, omon bo'ling, qizim. Ne, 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 ne. Kim bilan gaplashyapsiz? Ha. Yaxshimisan? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Juda xursandsiz. Ko'z tegmasin. Aylanib ketdi, rosa xursandman. Bel og'rig'i qoldimi? Ha, qoldi, ancha yengilman. Mashqlarni bajarayapsizmi? Ha, bajaryapman. Ha, unda yaxshi. Ko'rmayapsan mana, tetikkinaman. Nima bo'lam? Labbay. Ali, shu meni davolagan qiz bor-ku. Ha. Meni davolagan qiz. Nozima. Ha. Menga juda ham yoqib qoldi-da. Yo'q-a? Shunaqa ham xushmuomila, shunaqa ham aqlli, shu voy juda ham yoqdi-da qisqasi. Ali, kelin qilaman demaysizmi? Shu ma'noda gapiryapman-da. Nimaga yalinyapman? Shu qizni kelin qilaylik. Menga juda ham yoqdi. Axir qo'shnimiz Rustam akaning qizi ham sizga yoqardi-yu. U ham yoqardi. Yo'q, bu qiz yoqib qoldi-da. Bu qiz rosa yoqib qoldi, bolam, jon bolam, aylanib ketay. Yo'q demadi. Bu qiz menga yoqmaydi. Chunki o'zim nimasi yoqmadi? O'zimni yaxshi ko'rgan qizim bor-ku, Oyijon. Bu qizini allaqachon turmushga berib yuborgan bo'lishi mumkin. Yo'q, hali turmushga chiqqani yo'q. Sovchilar kelyapti, deyishmaganmi? Qiz qayerdan ekan? Hali surishtirganim yo'q, endi surishtiraman-da. Qo'ng'iroq qilib. Sovchilikka ham borasizmi? Boraman. Oyima, oyima. Aha. Shu ishni qilasizmi? Qilaman. Aniqmi? Aniq. Mana ko'rasan, shu burnoq, mana shu bugunoq qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Manzilini olaman. Xo'p. Boraman. Sovchilikka kim bilan borasiz? Abu. Xolang bilan boraman. Xolam borarmikan? Jonda boradi, nima deyapsan? Men bormayman lekin. Chunki u qiz menga yoqmaydi. Yigitlar sovchilikka bormaydi. To'g'ri. Xolang bilan o'zim boraman. Menga yoqdimi bo'ldi, senga ham yoqadi. Hozir mana manzilini olaman. Qalay? Rozimisan? Yo'q. Nima qilay bolam rozi bo'lishing uchun? Bilmadim. Oyi. Yana bitta kasal bo'lib olaymi? Yo'q, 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 yo'q. Unaqa demang, Oyijon. Siz kasal bo'lsangiz, men nima qilaman keyin? Unda rozi bo'l. O'ylab ko'raman unda. Hamma boshqa gap. Demak, rozisan. O'zim bir hol-ahvol so'ray deb qo'ng'iroq qilayotgandim. Ancha tuzuk bo'lib qoldingizmi? Ha, voy, ancha tuzukman, opajon. Ha, siz aytganlaringizni ham qilyapman. Ha. Nima, doktor qiz kelib, tez-tez mendan xabar olyapti. Ha, yaxshi. Doktor qiz o'qirkanmi? Voy, opajon, menga shunaqa ham yoqdi shu qiz, shunaqa ham yoqdi. Rosa chaqqon qiz ekan. Ha, oliygohda o'qirkan.
Büyül okşu tügeterken. Vay muamelasını kursayız. Buram şirin muameleli kız. Cüdem yaktı. Uzi hem güzel. Ahlakı hem güzel. Muamelası güzel. Rasa yaktı da apacan. Vay. İkkilenmezsen ana şu kızga ulu bir canı üylentere kalın. Konglingizden çıksa. Yok kan bulsa değil de. Ha yoktu, yoktu opacan. O zaman şunu molcalap durup ben. Uluğbek'e aittim. Şu ne magadır yoktırmaya durup dedi. Ha parvakımın. Yaşlar uzları topuşup alışadı. Toy bulsun, toy. Vay, aitken eskesin. İlahım, aitken eskesin. Toy bulsun, toy bulsun. Ha. Toy bo'lsa xudo xolasa o'zim sizni aytaman. Birinchi sizni aytaman opa. O'zingiz bosh bo'lasiz opajon. Nasib, nasib, nasib. Mayli. Bahoroy, sog'-salomat bo'ling-a. So'rab qo'ying uydagilarni. Rahmat opajonim, rahmat. Siz ham salomat bo'ling. Aylanib ketay. Xo'p, xo'p. Omon bo'ling. Xo'p. Vay, oğlum. Labay, hocam. Bugün Nozima xon bilan gaplashdim. Yana şu Nozima mı, oyi? Eşit. Xo'p. Oilasini, tak tugini surishtirdim. Xo'sh. Eng qizig'i. Ha. Endi kelyapti. Nozima qizim ham Qashqadaryodan ekan. Qali. Yaxshi, zo'r. Mayli dedim. Uzoq bo'lsam roziman. Bo'lam. Labbay. Baxtli bo'lsanglar bo'ldi. Qiz o'zi sizga yoqdimi? Bolajonim, ey. Nimaga yoqmasin? Ay, yoqdi. Yoqqani uchun shuncha harakat qilyapman-ku. Men topgan qiz sizga yoqmagan edi-yu. Bolam. Sen u qizni ko'ngling bilan topgansan. Men aql bilan topdim. Aqlli qizlar oilani yaxshi boshqaradi. Seni baxtli qiladi, seni tushunadi, seni qadrlaydi. Ha, mayli oyijon. Sizga bir savol bersam maylimi? Mayli bolam. Men yaxshi ko'rgan qiz bilan hech ham qiziqib ko'rmadingiz-a? Iltimos. Kel. Shu qizni ko'rmayin ham, kuymayin ham. Men uchun oyijon bir marta ko'ring. Yok. Rasmini ko'rsataman sizga. Yok. Bir marta oyijon. Lekin aynish yok. Voy. Voy bola. A, bu meni Nozima qizim-ku. Ha, ha, shu Nozima qiziz. Voy. Men ko'rgan qizni kelin qilyapman. Rostdanmi? Rostdan, oyi. Bo'lam. Bu qanaqa o'yin bo'ldi? Men rosa boplabdilar-u, a? Yo'q. Meni rosa boplabdilar-a? Oyijon. Aldabdan-a? Ha, bo'lam. Unaqa demang, unaqa demang. O'zim qizim-ku, Nozimam-ku, o'ylanib ketay. Men sizni hech qachon aldamaganman. Bundan keyin ham aldamayman, oyijon. Hammasini qo'ying. Qiz yoqdimi sizga? Voy bola canım. Yoktu, yoktu bolam, yoktu. Bahli bo'linglar bola. Yoktu. Yoqqan bo'lsa xursandman, oyi. Albatta xizmatingizni qiladi Nozima. Endi sochlikka boraman. O'zimni oyijonim.